Times gazetinin xabar qilishicha, Angliya bosh ministri Boris Johnson Xitoyda o'tkaziladigan qishliq olimpik tanharkat musobaqasini diplomatik boykot qilishni o'ylashayotgan bo'lib, bundan burun tashqi ishlar ministri Liz Truss va boshqa amaldorlar Xitoyni irqiy qirg'inchilik bilan ayblagan. Bu yil aprelda Angliya parlamenti Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan zulm va qilmishini irqiy qirg'inchilik deb tunib, hukumatning Beijingga bo'lgan besimni oshirishga chaqiriq qildi. Xitoyda davlatning xususiy texnika shirkatlariga qaratgan jazosi davomlashmoqda. Dönegun e'lon qilingan qarorga asosan, monopoliyaga qarshi turishning bir qismi sifatida cho'ng texnika shirkatlari bo'lgan Alibaba, Tencent va Baidu qatorliq shirkatlarga jami 21 million 500 ming yuan, ya'ni taxminan 3 million 400 ming dollar jarimani qo'yilgan. Eron Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Said Xatibzada Germaniya hukumatini diplomatik o'rinlarning bexatarligiga kafolatlik qilishga chaqirdi. Xatibzada yozma bayonotida noma'lum kishilarning Eronning Germaniyaning Hamburg shahridagi bosh konsulxonasiga qilgan hujumini aybladi. E'lanishicha, Xitoy dengiz armiyasiga tava paraxotlar Yaponiyaning janubidagi dengiz tavalligiga yaqin joyda faoliyat qilgan. Tokio hukumatining diplomatik yo'llar orqali Xitoyga zarur inkoslarni bildirganligi o'tirib qo'yildi. Kanadaning British Kolumbiya o'lkasi bir haftadan buyon zo'r kalkun bilan kurash qilayotgan bo'lib, 2 haftalik jiddiy holat e'lon qilindi. E'lanishicha, 12-oygacha bu o'lkada yiqilg'u ishiltish cheklangan bo'lib, majburiy shartlarni hisobga olmaganda sirtqa chiqmaslik talab qilingan. Ziyonning 790 million dollarga yetishi mo'ljallanmoqda. Yevropa İttifaqı Kengashi Ozarbayjon prezidenti Ilham Aliyev va Armeniya bosh ministri Nikol Pashinyanning 12-oyda Beryuselda ko'rishadiganligini e'lon qildi. Yevropa İttifaqı Kengashining raisi Charles Michel rayon vaziyati va 15-dekabr o'tkazilgan Sharq sheriklik yig'inining tayyorlik xizmatlarining bir qismi sifatida Ozarbayjon prezidenti Ilham Aliyev va Armeniya bosh ministri Nikol Pashinyan bilan telefonda suhbatlashganligini e'lon qildi. Amerika prezidenti Joe Bidenning qarorlik salomatlik tekshirishidan keyin uning doktori Kevin O'Connor Bidenning salomatlik ahvolining prezidentlik vazifasini o'rindashga mos keladiganligini e'lon qildi. Biden 79 yoshga kirishdan bir kun burun Walter Reed harbiy doktorxonasiga ilib berilib salomatlik tekshirgan.